Assalomu alaykum, hurmatli qadri baland qadr donlarim, yaxshimisizlar? Yaxshi dam olib turdinglarmi? Bizda ahvol, so'rasalaringiz bizlar ham yaxshimiz. Issiqqina yotdik plita bilan, nimalar do'pam bilan ikkovini qilyapmiz. Hozir men ko'chaga chiqib keldim, sababki Toshkentdan Saboha topadigan apamiz Malda opamga ustoz kiyim kechaklar beryoribdi, videolarni ko'rgan, yupqagini kiyinib yurgan Saboha topajon, Alloh rozi bo'lsin sizdan, katta rahmat, birlaringizga ming bersin, Alloh rozi bo'lsin sizdan. Mana Malda opam hali ko'rgan yo'q. Mana anavi o'ngda ana shu ustozlarni beryoribdi Malda opa. Mana assalomu alaykum aziz yurtdoshlarim, aziz Murvat o'z kanalining obunachilari, men sizlar bilan yana salomlashib mana shunday xayrli tongda salomlashib turganimdan juda ham xursandman. Hozir singlimdan eshitdim, Sabohat opa degan bir opa kiyimlar berib yuboribdi. Hali ko'rganim ham yo'q, lekin mana shunday e'tibor uchun mana shu opaga o'zimning minnatdorchiliklarimni bildiraman. Ular ikki dunyo kam bo'lmasin, bolalarni rohatini ko'rsin, doimo niyatlari qanday bo'lsa mana shu niyatlariga yetib bersinlar. Allohim, Alloh rozi bo'lsin. Keyin qadrdonlarim, men ustakalar itta bilan men mashiqqa paytim kelgan edi ishlar tushibdi. Hozir akalar bilan ham borib gaplashib, xullas bugun nima ishlar bo'ldi, hammasini sizlarga ko'rsatamiz. Like bosmagan bo'lsalaringiz like bosib qo'yinglar iltimos, sizlardan obuna bo'lmagan bo'lsalaring obuna bo'lib qo'yinglar, kunlaringiz yaxshi o'tsin. Qadrdonlarim, mana uy atrofi hamma tomoni ham birinchi kraskadan chiqdi. Hozir ichkarida ustakalarimiz rodma urib nima qilyapti, hozir kiramiz. Assalomu alaykum, hurmangiz. Bo'ldi, hozir tushiramiz. Hozir qadrdonlarim, mana birinchi xona kecha ko'rsatib o'tirdim, bu bo'lgan rodman, bu bo'lgan birinchisidan. Bu xona mana bu ham o'z bo'lib qoldi. Hozir u xonani ko'rsatamiz. Mana uchinchi xonaga ham bordim, turibyapti. Nima deysiz? Ko'pdan quyon qochib turmadi deb akalarimiz hammasi har tomonini ishlayaptida. Bu hal birinchisi, ustidan yana shu bo'ladi. Ustidan yana bir savol, keyin kraska beriladi. Hozir tashqariga chiqib uyni atrofini ham ko'rsataman sizlarga. Malida tuyka vas xonada yotganmiz, gilamlar to'sat, yuzlar yoqib, mana shu pulta bilan uyni isitdik qadrdonlarim. Assalomu alaykum, Ilhom aka yaxshimisiz? Sog'liklaringiz yaxshimi? Rahmat. Ishchilarni boshlig'i shu akada,
Katta rahmat shu akaga ham. Uyni oldi tom, ana faqat birinchi kraskadan chiqdi bu. Hozir hamma tomon ko'rsatib boraman sizga. Oldi tomoni, mana shu tishkala bilan ko'rsatay. Bu yonbosh tomoni faqat noto'g'ri tushunmaysizlar, ko'rib, bu birinchi kraskadan chiqqanida. Mana shu tishkala bilan. Mana to'r tomoni ham mana shunaqa kraska bo'lib chiqdi. Kuzatib borasizlar qadrdonim, obuna bo'lmagan bo'lsalaring obuna bo'lib qo'yinglar, like bosib esdan chiqarmanglar. Keyin yana bir narsa demoqchi bo'lganim, bu ikkita xotin nima uchun bu uyda yotibdi degan savol tug'ilishi mumkin. Nimagaki ustalarimizni bir qarasa ketvoni, bir qarasa lapatkasi, ana shunaqa asboblar, anjomlar yo'qolyapti-da bu yerga. Qarang, malda poyi ochiq joy. Yordam berolmagan odamlar, sizlardan iltimos. Yordam bermasalaring, zararlaring ham tegmasin. Ashim Mavlida opaning narsasiga tegmanglar sizlar. O'g'illik qilmanglar. Shu ayoldan, shu yoshirinch o'g'irlab ketgan narsalaring tatimaydi, buyurmaydi.